Ekan. Bosh rollarda. Дядя, сейчас я подожду. Так, да? Aziz hamyurtlar, mana doimgi ishimizni boshladik dodamizdan. Bismillah aytib, doda oldi qatorlashdi. Aka, kofe issiqqina. Sovuqda turib oldinglar. Oling, o'ylanmang. Taz-taz olsangiz yaxshi. Aziz hamyurtlar, ham kofe tarqatamiz, ham e'lon qilamiz. Toshkentdan Moskvaga mana navbatdagi reysimiz chiqib ketmoqda. Aka ukalarimizga esa baxt, omad tilaymiz. Giroy bo'lib qaytib kelinglar. Запрет депорт birontalardan chiqmasin akalar, iloji boricha. Azizlar, mana зарядник larni endi buzishganda nima deymiz? Olamiz, olaveramiz. Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg. Bundan tashqari Ufa, Perm shaharlariga ham reyslar bor. Qarang aka. Kofelarni olamiz. 2000 2000 rubl ham. Azizlar, bemalol. Albatta hozir 2000 rubldan qaytaraman. Tayyor turinglar. Rossiyaga bormanglar. Bultur qo'yiladi. Bu yer Nimaga bu yerga bu boldingiz? yer Toshkent avtovokzaliga. Bultur aloqa chiqqanda qo'yliqda edingiz siz. Endi aytyapman, bu yerda. Keyingi yil yana boshqa yerda. Yo'q, ha, unday qilmang. Qani? Olinglar, Ishga olinglar. yetmabdi. Sizlar ketuvchimi? Men keladi. Bo'ldi, men.